Xuddi mana shunday 8 talik молочный miz, inshaalloh, jizzaxlik mijozimiz xonadoniga yetkazib berish jarayonlari. Inshaalloh, yetkazib berish O'zbekiston bo'yicha bepul, ya'ni O'zbekistonni qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar, viloyat markazimi, viloyat chekkasidami, manzilingizgacha bepulga yetkazib beramiz. Bularda stol ikkitalik bo'ladi, tepada oynaniki bo'ladi, oyna eng full variantda каленый oyna bo'ladi va pastda bitta qo'shimcha stol bor. Pastdagiga ham bemalol non, choy, qand, qurus, mayda chuyda mahsulot qo'yishingiz mumkin. Agar sizga подушка desangiz, подушка bilan ham berilaveradi va без подушка desangiz, без подушка ham berilaveradi. Mana shu ko'rib turganingiz подушка lar bo'ladi, ya'ni o'tirganingizda yumshoqroq o'tiriladi. Har xil ranglardan bor, rangiga qarab narx o'zgarmaydi. O'tiradigan karkaslarga ham, полный temir qismlariga краска sepganmiz, ya'ni karcha bilan yuvganingizda ham yoki yomg'ir bilan qolib ketganda ham 100% rangi chiqmaydi. Va o'tiradigan stulda tagida kresi bor. Stulga o'tirganingizda 100% rezinalar cho'kib qolmaydi, asosiysi xuddi mana shu kres ushlaydi. Mahsulotimizga garantiya berganligimiz sababli barchasi Tabiiy nur brend asosida chiqadi. Tabiiy nur va nomerlarimiz yozib qo'yilgan. Agar siz musofirchilikda bo'lsangiz, chet davlatlarda, xuddi shu nomerda Telegram bor. Telegramda yozsangiz, barcha mahsulotlarimizni narxi bilan tashlab beramiz. O'zingizga ma'qul narxdan tanlashingiz mumkin. Har xil ranglardan bor, rangiga qarab narxi o'zgarmaydi. Серый, мокрый, коричневый, молочный, hammasini, inshaalloh, доставка si O'zbekiston bo'yicha bepul.